Xullas, bolalar, bo'shligimizda VIP kazinoda, bolalar. Так, bugun Adivin kontorada o'ynaymiz. Balansni Gamesdan ko'taramiz va o'ynaymiz. Depozit, bolalar, 4 471 ming pulimiz bor. Mana, ko'ryapsizlar. Bu yoqda har xil o'yinlarimiz bor. Bemalol o'ynasa bo'ladi bu yoqdan. Так, YouTube biosda bizani Telegram kanal bor, o'tib olamiz. Mana, sizlarga ko'rsataman. YouTube'imizda, bolalar, bu yoqda anchagina videolarimiz bor. Yangi kanal, ko'rishlaringiz mumkin. Va bolalar, kommentariyaga man ugalgi videorolikda aytuvdim, kim kirib ссылка dan o'tsa Telegramdan va ID ochib, skrinshot adminga tashlash kerak. Va bolalar, yoki shu videoni, masalan, shu любой videoni bosasizlar, bosgan paytda pastda kommentariy bor, kommentariyaga ID tashlaysizlar. Random merger orqali bolalarni aniqlaymiz, obunachimizni, va 100 mingdan tashlaymiz IDsiga. Так, boshlaymiz. Bu yoqdan Lucky Jet o'yini bor. Lucky Jetdan, bolalar, mayda summadan katta summani olishni o'rgataman sizlarga hozir. Так, stavkachani ko'ryapsizlar. Так, 25 mingdan boshlaymiz va bu yoqdan 50 ming qilamiz, 55 ming. Так, stavkani boshlaymiz. Stavka и stavka. Avtoni yoqamiz. Успеть qilmadik. Mana, avtoni yoqib qo'yamiz. O'zi pulni olaveradi, bolalar. Avtoni nimasi yaxshi, ko'rasizlar hozir. 2 koeffitsiyentdan сразу olib tashlaydi o'zi. Kerak emas bosish bu yoqda. Bitta догон qilamiz katta summada. Давай. Что-то, bular, omadimiz kelmayapti. Ну, bular, harakat qilaman ko'tarishga. Koeffitsiyenti bitta baland berib yuborishi kerak bizaga, bolalar. Mana. Mana. Pulimiz bor soqqa, ko'rdingizlar, balans ko'tarildi. Уже beryapti. Bitta yoqamiz. 1 millionlikni yoqdi, ko'rdingiz. Давай. Berish kerak manimcha. Ikki koeffitsient ushlaymiz. Нормальный. Balansimiz, bolalar, ko'tarildi, ko'rdingizlar mana. Xuddi shundoq qilib o'ynaymiz. Hop, bizning balansimizda уже 5 116 ming pulimiz bor. Уже bizada plyusda, biza ko'ryapsizlar. Va xuddi shundoq qilib o'ynaymiz. Bizda mana shu bizani VIP Casino kanalimiz, mana, ko'ryapsizlar, 196 obunachimiz bor. Bemalol, bolalar, hamma foydaga kiryapti va o'zini nima deydi, admin kontorani ссылка si bor. Ro'yxatdan o'tishligini, qandoq o'tishligini bemalol ana shu yoqda man hozir ko'rsataman. Admin bor, ana admin. Yoz va VIP Casino admin 3x ga yozsangizlar, sizlarga polni o'rgatadi qanday o'ynash kerak. И bolalar, o'zini original ссылка si, ссылка ni ustiga bosamiz, bemalol o'tamiz. Kim tushunmasa, admin bor, adminga yozasizlar va bolalar sizlarga polni tushuntirib yuborishadi, bolalar. Xullas, bolalar, videoni tugatamiz va kim tushunmasa yozishni bemalol nima qilishlaringiz mumkin. Mana shu videoni ko'rsangizlar agar, juda qiziq. VIP Casino obunachilari uchun bitta sizlarga comeback o'yin o'ynab ko'rsataman. Mana, 2 milliondan, bolalar, stavkani boshlaymiz, ko'ryapsizlar. Так, boshlaymiz, bolalar. Нормальный bilet berib boradi nasib bo'lsa, bolalar. Balans ko'taramiz bugun sizlar bilan nasib bo'lsa. Так, boshlaymiz. Mana, olamizmi? Nima deysizlar, olamiz va olamiz. Нормальный bilet. 3 700 000, 3 600 000, bolalar, soqqani ko'ryapsizlar. Va boshlaymiz, yana bitta stavka qilamiz. Bolalar, ссылка si bor, man ссылка ni tashiyman pastki videoda. O'tib bemalol ro'yxatdan o'tasizlar.